Aktyor Umid Shodmonov birinchi turmush o'rtog'i bilan nima sabab ajrashgani haqida so'zlab berdi. Uylandim, hayot boshlandi. Men talaba edim u vaqtda. Hammasi yaxshi edi. Ko'ngil to'lmasa ham, bizda bir narsa bor. Shu meni umr yo'ldoshim ekan. Shu bilan yashab o'tarkanman deb o'zimga singdirilgan. Mendan o'tgani e'tibor bermaganman va mensimaganman haqiqatdan. E'tiborsizlik qayerdan kelib chiqadi? Ko'ngil yo'qligidan kelib chiqadi. Ota-onam bir mahalladan. Shu sababmi bizni ham ko'p qavatli uydan o'sha mahallaga, hovliga borib yashashimizni juda xohlashardi. Ko'p qavatli uyni sotib, ota-onam bilan hovlida yashay boshladik. Bir kun uyga kelsam, men uchun sovg'alar bor ekan. Turmush o'rtog'im onam berib yubordilar deb ko'rsatdi. Oradan 3-4 kun o'tib, onam uy sotilgan pulni yoki sanamoqchi bo'lganlar, yoki nimagadir ishlatmoqchi bo'lganlarida pulning bir qismi yo'qligini bilganlar. Uyga qaytsam, o'sha puldan bir qismi yo'qligini aytishdi va sen olmadingmi deb mendan gumon qilishdi. Oilada katta farzand bo'lganim uchun hamma mendan shubhalangan va oila a'zolarimning barchasi meni o'g'irga chiqarishgan. Bir haftadan ichida tamom bo'lganman. Siqilib o'z jonimga qasd qilish darajasigacha borganman. Hamma qarindoshlarim qo'li bilan ko'rsatib meni o'g'ri deyishgan. Keyin bu ishni tagiga yetish uchun ko'p o'ylaganman. Birdan xayolimga menga yuborilgan sovg'alar kelgan. Axir qaynonam yolg'iz bo'lsa, eri yo'q, menga qayerdan sovg'a yuboradi deb shubhalanganman. Shundan keyin ayolimdan bu sovg'alar qayerdan kelganini surishtira boshlaganmiz. Qaynonamni oldiga borganimda ular ham mendek aldanganini tushunganman. Onasiga ham turli sovg'alar va pullar olib borib, kuyovingiz berib yubordi deb tashlab kelargan. Keyin turmush o'rtog'im kechirim so'radi. Pulni olganini tan oldi. Lekin mening ko'nglim bu voqeadan keyin isimadi. Biz ajrashdik. Hozir ko'cha-ko'yda ko'rib qolsam ham teskari qarab o'tib ketaman. Hayot bu kino emas. O'xshamagan joyini kesib tashlay olmaysan. Bu kino seni bir umr plyonkangda qoladi. Lekin tan olishimiz kerak. Bu kino va ssenariyni tepada turgan buyuk rejissyor va ssenarist yozgan. Unga qarshi chiqa olmaymiz, dedi aktyor Umid Shodmonov.